Varsa varsa ki. Hürmetli asacılar, hürmetli fukaralar, hürmetli hamiyutlarımız. Sizlerge şu yengeliydi keçe il 11 pm'ımızın huzur pasajır köpeği kötü bir odumuzdan çıkıp koptu. Özbekistan hava yolları muntazam reislerdi, charter reislerdi. Barcha yo'nalishlarga qo'yib yubordu Rossiyadan qaytgani. Faqat Rossiyadan qaytgani qo'ydi. Moskva, Sankt-Peterburg va yana boshqa shaharlardan qo'yildi. Xullas, bilet narxi rublga 29 ming schemtadan boshlanyapti. 29 ming 900 schemta rubl. So'mda 4 milyon tak 4 milyon qancha gam to'r keladi so'mda 4 milyon semtada xullas kelam. Hozir men yozib beraman, pastda описаниеда bo'ladi albatta yozib beraman, hozir kompyuterdan ko'rib beraman. Xullas любой O'zbekiston havo yo'llarining любой kassasidan sotib olishlaring mumkin. Har kunga bor 18 chislodan boshlab har kuniga bor deyarlik. Tak, undan keyin reyslar. Hop. 30-gacha bor-da, xullas hozirgi reyslar. Oktyabrga ham dars qo'yib yuborish ehtimoli bo'lib turibdi. Xudo xohlasa ochib yuborsa, uni ham e'lon berib beramiz. Tak, endi yana nima demoqchi edim? Xullas shu yangilik shu hozircha. Bagajlar 30 kilo, rushnoy plus 8 kilo rushnoy. Reys 3 vaqtlari kunduz 12:05 Moskovskiy vremya bo'yicha. Keyin 10 tak kechki payt 23:30 da uchadigan reys bor. 36 14-chi reys deyiladi. Keyin 19:20 da uchadigan reysimiz bor. Xullas hammasiga biletlar bor albatta. Sotilyapti. Bemalol murojaat qilib olishlaringiz mumkin. Bizda kontaktlarimizni nimaga pastga anaqasiga listga nimaga yozib qo'yyapman. Ko'pchilik so'rayapti, men shu yerga endi yozib qo'yyapman, oldin bilmasdi degan yozishdi. Qayerga yozishni tushunmasdan hozir polniy adreslargacha qo'yib qo'yyapmiz. Bemalol agar bilet kerak bo'lsa murojaat qilishlaring mumkin. Faqat chislolarni utashnit qilib, qaysi chisloga qanchaligini so'rab albatta keyin utashnit qilib bemalol zayevga berishlaring mumkin. Manzillarimizni ham ko'rsatib qo'yganmiz. Manzillariga murojaat qilib telefon nomerlarimiz bor, bemalol aloqaga chiqishlaring mumkin. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.